Yashil yillik umummilliy tadbiri doirasida O'rta Chirchiq tumani Kimpenxva hududida ham ommaviy daraxt ko'chatlarini ekish tadbirlari jadal davom etdi. Ob-havoning noqulayligiga qaramay viloyat tashkilotlari vakillari, tuman hokimlari mas'ullari, nuroniylar va yoshlar ishtirokida turli manzarali va mevali daraxt ko'chatlari ekildi. Bu yerda ham barcha birgalikda boshlagan bu kabi xayrli ishlar xalqimiz farovonligi uchun ijobat bo'lishini tilab duoga qo'l ochdi. Tadbir ishtirokchilari sobiq agrosanoat va kasb-hunar maktabiga qarashli foydalanilmay turgan va qayta ta'mirlangan yotoqxonani ko'zdan kechirdi. Bu yer kam ta'minlangan oilalar yashashi uchun berilishi reja qilingan. Viloyat faollari ehtiyojmandlarga beriladigan bu hududni yanada obod qilish bo'yicha o'z fikrlarini bildirdilar. O'rta Chirchiq tumanimizda juda ham katta bayram. Tumanda o'zi 57 ta mahalla fuqarolar yig'ini bor. Mana shu 57 ta mahalla fuqarolar yig'iniga butun mutasaddi rahbarlarimiz, viloyat, O'rta Chirchiq tumanimiz hammamiz mana shu mahallabay, xonadonbay ishlash tizimida ishlab kelmoqdamiz. Bugun hashar elga yarashar deb tumanda biz bugun hasharni boshladik. Hamda ayollar bayramiga muhtaram prezidentimizning shu yaratilayotgan islohotlaridan kelib chiqib mana shu ko'rib turgan juda ham bir katta qat ko'targan binoyimizni shunday yaratildi. Mana shu binoga viloyat hokimligi hamda tuman hokimligini tashabbusi bilan O'rta Chirchiq tumanidagi 43 nafar ijtimoiy himoyaga muhtoj boquvchisini yo'qotgan, uy joyi yo'q, mana shu uy joyiga muhtoj bo'lgan ayollarimizga bugungi xotin-qizlar bayramiga mana shunday tuhfa qilinyapti. Hashar qilinyapti, shu ayollarimizning farzandlariga shunday sharoitlar yaratilyapti. Ikki tomonda bolalar o'ynaydigan maydonchalarimiz hamda kichkina-kichkina shunday bir sayobonchalar bo'ladi. Mana shu yerdagi yashayotgan xalqimiz pastga tushib o'zining ozgina kichkina bo'lsa ham tadbirlarini o'tkazadigan, bolachalari o'ynaydigan maydonchalar hamda mehmon kelsa ham mehmonlarni kutib oladigan mana shunday xiyobonlar qilinib berilyapti.